Assalomu alaykum go'zallik shaydolari. Men ham Landshaft.uz ko'rsatuvining muxlisiman va mutaxassislar yordamida amalga oshirgan hovlimdagi o'ziga xos bo'lgan landshaft ko'rinishini sizlarga namoyish qilamiz. Hovlim keng bo'lishiga qaramasdan yashil gazon va butasmon daraxtlar bilan to'ldirishga harakat qilyapmiz. Hovlimning orqa tarafida esa rangli gullar bilan bezatilgan o'ziga xos ko'rinish bor. Hovlimning oldi tarafiga keladigan bo'lsak, hali bu yerda qiladigan ancha ishlar bor. Chunki daraxtlarni bizning iqlimimizga mos kelishi va ularning injiqliklarini o'rganib chiqib, asta-sekinlik bilan to'ldirib boryapmiz. Biz ijodkorlarga albatta chiroyli ko'rinishda bo'lgan shunaqa tabiat ilhom bag'ishlaydi, yanada ijodimizga ijod qo'shadi. Shuning uchun bu yerga hali sharsharalar, yana yo'lakchalar, qanaqadir ko'zni quvontiradigan insonni bahri dilini ochadigan ko'rinishni amalga oshirish niyatim bor. Xudo xohlasa kelgusida bu yerlar to'ldirib nasib qiladigan bo'lsa, chiroyli ko'rinishga kelganda yana shu ko'rsatuv orqali sizlar bilan ko'rishamiz.